Assalomu alaykum, Avto bozor obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Men hozir Farg'ona moshina bozorini o'sha yuqori tarafda, o'sha shaharli joyda, dehqonlar tarafdaman. Mana shu yerdan sizlarga Gentra, Cobalt, Lacetti shunga o'xshagan so'ralgan mashinalarni e'tiborlaringizga havola etmoqchiman. Hozir videoyimni mana shu oppoq Gentradan boshladim. Yili necha desak ekan buni? 2016. Granitsa xizmati Moskva hamda Podmoskvadan Qozog'istonga migratsionniy kartasini yangilamoqchi bo'lganlar uchun taksi xizmatini taklif qilamiz. Mashinalar zamonaviy va komfort. Shoferlar 100% ishonchli. Qozog'istonga kirdi chiqdi qilmoqchi bo'lganlar bemalol ekraningizdagi telefon raqamlari orqali telefon qilib bog'lanib, to'liq ma'lumot olishlaringiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Konditsioner, o'rindiqlari siydi, kraskasi. Kraskasi bittasi oldi kapotda, bosh joyda. Oldi kapotda. Ha, u ham narsa tushganga sepilgan emas, bosh joyda. Qolgan joylar toza. Toza. Yurgani qancha bo'ldi? 115 ming yurgan. Motor xadovi yaxshimi? Gaz bormi? Bor. Demak, gazlari bor, motor xadovi yaxshi deyilyapti. Ko'rishingiz mumkin. Bu tezilganmi buni? Demak, pulti bor mashinani. Salonga e'tibor berasizlar. Magnetofon, o'rindiqlar qizirish tugmachasi, telefonlar taqib, oyoqtaga qo'yilgan, sotib qo'yilgan. Orqoni tanir o'xshaydi. 1.2016. Kommentariyalarda ham ko'pchilik shunaqa Gentralarni o'sha 16, 17 sidan so'raydi bizdan. Mana shuni ko'ringlarchi mana. Buni aka, narxini nech pul deymiz endi? Buni 1500 dan chiqib beraman. 10500 kami bor, kelishiladi. Demak, 2016 10500 kami bor. Kraska bitta oldi kapotida. Yurgani 115 ming. Xo'p, buni olmoqchi bo'lganlarga, kelishmoqchi bo'lganlarga bankga bera olasiz. Telefon raqam berasizmi? 94 kodi bilan 874 2000 raqamiga telefon qilib, to'liq ma'lumotlarni egalaringizdan olishingiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, Farg'ona moshina bozoridan navbatdagi Gentra 2017-yilgi Gentra ko'ryapsizlar. Bundan oldin 16-yilgisini ko'rsatgandim, hozir mana 17-yilgisi paparetga ketyapti. Xudo xolasa hamma yildan barcha so'ralgan mashinalarni ko'rsatmoqchimiz. Hozir mana shu mashinani ko'ringlarchi. Gaz bilan jihozlangan ekan, o'sha 1.5 oylik motori, mashina birinchi pozitsiya. Demak, mashina gaz bilan jihozlangan. Buni aka yurgani, kraskasi qanaqa? 198 ming yurgan edi. Kraskasi 30% bor. Qayerlarda endi u? Bu qanoti ishlanganda qilingan, ichiga o'tmagan kaltaga. Kapotga o'tganmi? Yo, kapot toza edi. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodar va Novosibirskdan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydik. Bizning raqamlarimiz ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. Kapot toza. Faqat mana shu qanot o'zida. Bu qanot, neriga qanot? Orqasida bor. Orqasida. Xo'p. Motor xadovi zo'r ekan, balonlar yaxshi. Motor xadovi yaxshi. Xarajat yo'q. Birinchi pozitsiya. Ko'rishingiz mumkin. Yurgani qancha dedingiz buni? 198 ming yurgan. Narxchi aka buni? 10 mingdan tushib beramiz. 10 ming? Kami bor? Kami. Kelishiladi. 1.18 mi? Ha, 1.18, texpasport 17. Demak, ko'ryapsiz, bitta mashinaning o'zida 2 xil yil, mashinaning o'zida 18 birka, texpasport 17, narxi 10 ming kelishamiz deyapti. Xo'p, aka buni variant barter bank qilsa bo'ladimi? Bo'laveradi, aka. Telefon raqam berasizmi? Kelishaveramiz, kamarasi. Aha. Ayte, telefon raqamingiz. 99. 99 kod bilan 200 200 0444. 0444. Telefon qila olasiz ichki bozori bo'lsa agar. Savdosini aytib qo'yaringiz, uncha bermadim, uncha qo'ysa berar ekan deb. Savdo bo'ldimi? Yo'q. Hali savdo bo'lmadi. 9300 qilishdi. 9300 ga bermadiz. Kamini qo'ysa berasiz. Bozoringiz. Navbatdagi Gentra Farg'onadan ko'ringlarchi, bundan oldin 16, 17, 18larni ko'rsatgan, navbatdagisi 19 edi yilini.
2019-yilgi Gentra 3-chi poyezd avtomat. Buni kraskasi yurgani qancha? Bitta qanotda. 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 98 mi yürgen? Gaz var mı? 4. Pakalın injektör. Demek 4. avlat injektörlük metan gaz koyulgen. Az bunu salonunu yan körsetemizler ki. Balonları böyle yapsa. Şunkö boyun değil yaptı. Etibar verip verse eşekler şunkö boyun. Bir salon kısmı. Maşini avtomatik karabka orunduları kızıydı. Bluetooth magnetofon. Oynaları orunduları kızıydı yandan. Bu emulyatörü körü yapsalar. Ozlarga orqasini ko'rsatib qo'yaman. I narxini bilamiz, qarang. Narxi qanaqa? 1 ga 19. 19. Yo, ochib yurman. Jo, nozik bo'ladi, sentrlar nimasi. Hozir buni narxi bilan egasining nomerini aytaman, ma'qul kelsa telefon qilib bog'lanishlaringiz uchun. Aka, narxi necha pul jentrani? Narxi necha pul? 13.5. Kelishiladi. Telefon raqam berasizmi? Barter hammasi bo'ladi. Barterga bankka kelishib savdo qilinaveradi. Telefon raqam bering. Telefon raqam. 91 kodi bilan 130 65 01. Telefon qilib o'rasizlar ishki bozori bo'lsa agar. Gentra ishki bozoriga Farg'ona mashina bozoridan navorotli Gentra ancha-muncha tuning navorot qilingan ekan, o'sha oldiga amerikanga qo'yilgan ekan. Optra amerikaga. Orqaga optrasi bilan birgalikda. Bu bor. Hop, demak, pul, qimmat pulti bor, chexol-polik. Chexol-polik qilingan. Ishlab chiqarilgan yil 2017, 3-chi poyezd avtomat karobka. 100 ming yurgan. 100 ming yurgan. Bitta krilda kraska bor, eshigida molding pastda petno bor. Bitta krilda kraska, bitta eshigining tagida molding tagida petno. Ichiga o'tmagan. Tekshirib olinaveradi. Demek ko'ryapsizlar, sizlarda tanlash imkoniyati bo'lyapti. Bundan oldin 2017 ning mexanikasini ko'rsatgandi. Bu mana avtomati. Qaysi biri ma'qul kelsa, egalariga telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin bo'ladi. Oynada tonirovka orqada, yuqorida lyuk va salon. 17 to'g'ri. Xo'p, mana. Pulni hozir so'raymiz mana egalari shu yerda. Avtomat karobka, chexol, 3D kovrik mana egalari. Hoppa. 1 ga 17. Gazi bor yoki yo'qligini hozir sizlarga orqasini ochib ko'rsatib qo'yaman. Mana o'zlar. Gaz pas bor. Demak, o'sha bitta jentraga qilinish kerak bo'lgan asosiy narsalar qilingan ekan. Amerikan kadisimi, gaz ismi, balon ismi. 100 ming. Narxi necha pul endi aka? Buni 13 ming kami bor, bank barteri bor. 13 ming kami bor. Kelishiladi. Bank barter kelishib savdo qilinaveradi. Telefon raqamingiz 91677 0003. Ichki bozorda telefon qilaverasizlar. Yana bir xuddi shunga o'xshagan navrotli Gentra bor. Bunda diskalari ham borga e'tibor berib qo'yasizlar. Aka, buni yilini aytdingiz? 55 ming yurgan, injektor metan, chexol polik, pult, saka diska, ultra amerikankasi bor. Narxi 13.5 ming. 13.5 kami bor, kelishiladi. 2020 eshitilasiz, kraska toza deyildi. Amerikanka o'sha unga ham jentralarga qilinadigan o'sha asosiy narsalar qilingan amerikanka powerlinglar bilan komplekt tarzda almashtirilgan orqa optra deyilyapti. I diska e'tibor berasizlar, 17 bo'lishi kerak adashmasam, 215 ga 45 17 razmerli shunaqa diskada. I pult qo'yilgan. Salonlarga e'tibor berasizlar, Mers Roll. Chexol, 3D kovrik, unutaydi polik i o'rindolari qiziydi. Bu 20 aka. Mexanik ekan aka. 13.5 ekan. Oynalari qizigan. Ko'raveray aka. Gazlar ham injektorlik e'tibor berib qo'yasizlar. 50da ichiga o'tmaydi. 1 ga 20. Mana hujjatlar ham tayyor, yangi xaridorlar nomiga o'tish uchun i bu yerda gazga e'tibor berasizlar. Bu zavodskoy gazligidan ekan. Demak, telefon raqamlarini aytdik, narxini aytdik, 13.5 ming so'ralyapti. Birgasizlar-a? 13.5 kelishiladi. Kelishiladi. Bank barter qilib beriladi. Bunisi 13 mingmidi? Bunisi 13 ming. Avtomat bu. Bunisi mexanika. Bu zavodskoy gazligidan ekanda, o'sha zavod diska o'ptiramiz. Zavoddan gaz bilan jihozlanib chiqqanidan.
Telefon rakamı kaytarı koşuyor bu arada? 99 kod bulan. 650. 43. 45 61. 45 61. Telefon kılığı orası da. Farg'onadan navbatdagi Gentra 2018-yilgi 3-chi poyezd avtomat korobka Gentra. Kraska qanaqa deysiz aka bunda? Kraska qanaqa? Kraskalar toza aka. Yurgani? 115 ming. 115 ming yurgan. Gaz bormi? Injektor metan. Injektorli metan. Demak, ko'ryapsizlar, injektorlik o'sha italyanskiy gazdan ekan. Kanjani boshqa borib, 3-chi poyezdda bilasiz o'zlar. Kraskasi toza deyildi. Balonları şey balonlar. Balonlar. O kumat yumuşak balon. Mecigar pol. Kısap durup da mı? Poliklere bağlı işle yaptı. O polik. Yürgen'e kaç yedi? 115 mi yürgen? Avtomat karobka. Gazman aşağı injektirlik. Şunki hem kılın ya. İtibar verip koyarsam hoş ne? Şunki tenir ufke. 1K 18 mani kuruşlarızın gün. Narxi necha bo'ladi endi buni? 13800 chiqib beramiz. 13800 chiqib beramiz. Kelishiladigan joyi bor. Barter, bank. Aha. Kelishilaveradi. Telefon raqamini berasiz o'zingizlarga. 90 kodi bilan 785 7003. Telefon qila olasiz agar bozori bo'lsa agar. Doim shu Farg'onaga hali ma'lumotimda aytib qo'yamanda, shu navrotli jentralar ko'p chiqadi boshqa viloyatlarga qaraganda. Farg'ona xalqi shunaqa narsalarga hali ishtiyoqi ko'proqmi, lekin o'sha jentral navrotlilari hali tuning qilingani ko'proq asosan mana shu Farg'onada ko'raman boshqa bozorlarga qaraganda. Ma'qul kelsa telefon qilib kelishib olaverasizlar. Gentran 19-yilgisi mexanikasi. Bundan oldin avtomatini 18-ini ko'rsatgandik. Mana navbat 19-yilgi mexanikasi. Ko'ryapsizlar, assortimenti. Sizlar qanaqa yildan so'ragan bo'lsangizlar, qanaqa pozitsiyasidan so'ragan bo'lsangizlar, hammasini ko'rsatyapmiz. Ko'rsatgan mashinalarimizning qay biri ma'qul kelsa, egalarini o'zlariga telefon qilib bog'lanib olaverasizlar. Mana shu ko'rib turgan mashinalar 19-yilgi Gentra, birinchi poyezd mexanika korobka ekan. Uni kraskasi qayerda deysiz aka? Bitta bagajda. Bitta bagajida bor, qolgan joyi toza. Yurgani qancha oldi? 123 ming. 123 ming yurgan. Hop, texnik holatlar yaxshimi? Gazlar bormi? Gazlar, metanlar bor. O, gaz bor, motor xaroblar yaxshi? Yaxshi. Xarajat yo'q xudo xolasa. Diskalari bor, mechkalari bor. Demak, diska qo'yilgan. Qanaqa diska bu? 17 mi? Necha bu? 16 ekan. 16 lik diska balon. Ne bu? Yopilib qoldi. Orqa oynada tonirovka. Mana ko'rishingiz mumkin salonlarni ham aytib o'tilganidek, birinchi poyezdda Gentra. 120 ming deysiz-a yurganda? 123 ming yurgan. Kraska bitta mana shu orqa bagajda. Qo'ygan joylar toza. Mana shu nimalarga o'tmagan krilalar. Xo'p, gaz bor. Yo'li ham toza. Shunaqa? Shunga mumkin. Narxi necha bo'ladi aka buni? 11800'den ciddi çöp veriyoruz. 11800 kamı bor kelishiladi. Variant barter qilamizmi? Barter bo'ladi, bank bo'ladi. Barter bank kelishiladi. Telefon raqami berasizmi? 91lik. 91 kodi bilan 664. 664 87 80. 87 80. Telefon qila olasizlar bozori. Avtobozorda ko'ringlar, Gentra'ni o'sha zavodskoy motivi kraskada ishlab chiqarilgan 2021 yil ekan bu. Zavodskoy ham gazda, shunaqami? O'sha zavoddan gaz bilan jihozlanib chiqqan birinchi poyezd 21-yilgi Gentra. Yurgani kraskasi qanaqa ekan endi buni? 50 ming kraskasi toza. Kraska toza 50 ming yurgan. Mabodo o'sha motivlarni ham, shilingan, qirilgan joylarini ham to'g'rilasa bo'ladi, rektorga nimada chiqadi bular. Buni gazi zavoddan bor ekan, yani yurgan 50 ming deysizmi? 50 ming. Narxi necha bo'ladi aka buni? 12,5 mingdan tushiradi. 12,5 kami bor kelishiladi. Faqat naqd ham savdosi yo'q, barter variant kelishtirib bera olasizmi? Beraveradi. Kelishib bera olaradi xolosa. Hop, hozir buni salonni ham bitta ko'rsatib qo'yamasizlarga, agar mashina ma'qul kelsa, egalariga telefon qilib bog'lanishingiz uchun telefon raqamlarini ham aytamiz. Mana salonlari. O'zimiz bilgan o'sha Gentra. Gazni mana oldini ham ochib ko'rsatib qo'yaman.
Ana şundan amal silah bulardı. Zavod tozdan şunaki gazda, şunaki injektörlü gazda ishlab chiqarilgan o'sha davrda. Hozir chiqmaydi bunaqasi. Faqat o'sha yillarda ishlab chiqarilgan. Zakazga binoan bo'yam. 800 dollar. Qancha qo'shganmiz? 800 dollar. 800, 700-800 o'sha atrofida edi. Ustalar 800 qo'shganman deyapsizlar. Buni narxini necha pul dediz? 12.5 kami bor kelishlari. Telefon raqamini berasizmi bog'lanish uchun? 97 kodi bilan 642 642 44 44. Telefon qilib rostlashga bozori bo'lsa agar. Lasetti'ni puli yangiroq olan qidirganlarga Farg'onadan 2004 yilgi Lasetti polnik raska varianti. Yurgani qancha? 441 ming. 441 ming yurgan. Motor qada o'ylay yaxshimi? Xarajati yo'qmi? Xarajati yo'q, nafas. Gaz bor-a? Gazı var. Gazı var. Narxı neç bulak ya bunu? Bunu 6.5 minden şu veren 6.5 min kemi var. Kelişilerde. Kelişilerde. Elbette bu satılışı bakasınız. Keselleriz. Yok ki telefon kısalarız. Moşan tepkisi de gör. Kılınadı. Peki malumatı onu da ayet koysa bulan. Bugün kaç gibi bir mekanizdir? 5.5'ye verilmedi. 5.5'ye verilmedi. Kemini koysa biraz daha olası. Telefon rakamı ayetimiz mi? Boşan olmuyor. 82.13. Neçidi başı? 90'li. 90 kodu bulan? 531. 531. 82-13. 82-13. Telefon kılara ulaşıp bazara bulsa gelir mi? Ağzı bunun salonuna iyi bir olan bu kadar kösatıp koyamam. Bana. Optra motor deyip koyuşa diyor. 1.6 mı? Optra uçakı deyip koyuşa diyor. 2004, 2005, 2006 yılları uçakı motorla çıkan. Ali Kareski buladı. Bizden Lasetti ile Karayan'da motoru. Bakvat oladı Kareski bu geldiği için. Botları oynuyorduk, maşını kustum. Salonlarını görüyle. Hop. Yazlar. Demek ki maşının narxını aytdik, telefon rakamlarını aytdik. Kim eğer şunaqa puli yengiroq variantdan qidirganlar bo'lsa, telefon qilib bog'lanasiz egalariga. Mashinani kelishib savdo qilishdan oldin bir Gentra'ning avtomatidan bo'lsin deganlarga, mana 3-payisi 2019-yilgi o'sha lyukli avtomat korobka Gentra. Ko'ryapsizlar, oldilariga amerikankalar qo'yib qo'yilgan ekan. Optra ham bormi? Ha, Optrasi bor. Amerikanka Optra komplekt tarzida qo'yilgan. Krasi qanaqa aka bunda? 3ta detalida yengil ichiga o'tmagan qilingan. 3ta detalda ichiga o'tmagan krasi deyapsiz. Kapot bilan qanotda keyin eshikda. Kapot, kanot, eşik şu tarafta iken de. Yok, nereye taraf? Bir oda, şoför tamamında ama. Kapot bile kanat bu taraf. Bu tarafta. Taraf. Eşik, ama şoför tarafta. Aha. Yürgen kaçı buldu ki buna? 90 bin yürgen. 90 bin yürgen. Metanları bor. Metan bor. Kamyonu çıtayıyor salon. Karacat yok. Keslamayı da fon. Aha. Asfalt yok. Neç pul pul borga çıkar bir orası ki buna? Bu ozi 12.300 nakd pulga kami bordi, so'rab turib. Nakd pulga 12.300 kelishamiz deb turibsiz. Shuni kelishamiz. Agar nima bo'lsa, so'ralaveraman. Keyin so'rab nima qilaman? 4000 pul borga chiqarib beraman. 4000 pul borga chiqarib bera olasiz. Telefon raqamini berib qo'ying, mana shu yerda. O'sha, u ham o'sha. Demak, telefon nomerlari mana screenshot qilib olsa, kerak paytda aloqaga chiqib olasizlar. 88 kodi bilan 666 33 33. Telefon qilib to'liq ma'lumotni egalarini o'zlaridan olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aha, demek o'sha Gentra'ga qilinish kerak bo'lgan narsalar qilingan. Hop, katta monitor, bu yerda o'sha avtomat korobkasi, chexoli, 3D koriga, pult bor deyilyapti, xolosalar. Ha, shunga ham qilingan 100%. E'tibor bersangiz, eshiklar, mana shu tomlargacha shunga ekan. Ko'pchilik faqat 4 ta eshiklar qiladi, bunda tomigacha shunga bo'lgan ekan. Orqada mana 100 talik temir metallari. Demek mana shu 90 ming probeydagi 9-yilgi 3-payisi Gentra'ni 4000 puli borga chiqarib beraveramiz deyilyapti. Atak narxiga 12.300 mi? Video avvalda aytdi narxini egalari. Xo'p, to'g'risi avtokredit chiqmay tavsiya qilmayman kredit umuman chimga, lekin bizdan ko'proq so'ralayotgani uchun shu narsaga odamlar bizdan hali nima deydi, talab qilib so'rab, kommentariyada yozayotganlar uchun chiqarib, shularni havola etyapmiz. Atak tavsiya qilib qolamiz, narxiga kelishib olishinglar, narxiga 12.300 dedingiz-a? 12.300 kelishiladi. Telefon qilib rostlashga bozlari.